Eng ko'p qaytarsin, bizdan qaytmasa, Alloh qaytarsin. Ilohim, Alloh nasib yo'liga ko'rsin. Jannatim, Alloh rozi bo'lsin, jannatim. Allohdan so'radim, ertayu kech 4 kundan beri ro'zamda so'radim Allohdan, Allohim, o'zing yordam ber deb, buyugim, alhamdulillah. Sultonim meni! Sulton Sulaymonim meni! Ya Alloh, akam! Mana shu Zakotlaringiz ahvolda qabul bo'lsin. Sardorjon, shu ahvolda bolalarim. Nima bo'lgan, opajon, nima bo'lgan? Biz qayerdansiz? O'zingiz tanishtiring. Men Sirdaryo viloyati, Yangiyer shaharidanman, Sardorbek. O'zimni qarindoshimga turmushga chiqqanman. Hayotim bo'lmadi. Chunki bolalar, nogiron bola kerak emas deb ajrashib ketganman. Uch nafar farzandim, uchta onkologический лимфогемангиомasi. DTSP birinchi guruh nogironi. Ikkinchi guruh nogironi. Uch nafar Voy, farzandim voy, bilan menga prezident qarori bilan 285 uy berilgan, 5 yil bo'ldi. Молодец. Prezident Kvartirada buvamizga yurgan shu Shavkat Mirziyoyev